Rasman Jasur Yaxshiboyev Yevropa Chempionlar Ligasida o'ynaydigan klubga o'tdi. Salom qiziquvchilar, siz Milliy bom kanaldasiz. Tezkor sport xabarlarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisasi tugmasini bosib qo'ying. Biz boshladik. Jasur Yaxshiboyev faoliyatini Sherif jamoasi safida o'tkazadi. Polshaning Ligiya klubida o'z o'yinini topa olmagan legionerimiz Moldova chempionatiga ko'chib o'tdi. Bungacha Yaxshiboyev Paxtakor, AGMK, Energetik, Shaxtyor, Soligorsk kabi jamoalarni sharafini himoya qilgan. Eslatib o'tamiz, ushbu klub Chempionlar Ligasi guruh bosqichida Real va Inter kabi grandlar bilan bir guruhda joy olgan. Sizlarga yetkirmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Milliy bomdan uzoqlashmang. Siz kutgan va bilishni xohlagan ma'lumotlar hali oldinda. Sog' va salomat bo'ling.